بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبي صلى الله عليه وسلم سيرته وجلسته كيان درسimizi başlayamız. Ötken suhbetimizde Makka'da yaşayotgan Jurhum qabilasi bilan Huzo'a qabilasi o'rtasida jang bo'lgandan keyin Jurhum mag'lub bo'lganligidan Makka'ni tashlab chiqib ketishlikka majbur bo'lganligidan Zamzam qudug'ini ko'mib chiqib ketganligini aytdik. Hamda Huzo'a qabilasi 500 yil Makka'ga hukmron bo'lib turganligini aytib o'tgan bo'ldik. Mana shu 500 yillik muddat o'tgandan keyin Qurayshga hukm qaytib o'tdi. Quraysh qabilasidan bo'lgan Qusay ibn Kilab Huzo'a sayyidlar bilan talashib Makka hukmini o'zini qo'liga olgandan keyin mana aytdik 500 yildan keyin hukm qaytib Quraysh qabilasiga o'tdi. Qusay ibn Kilabning farzandlari ko'p edi. Ulardan Abdumannof, Abdumannofning farzandlaridan Hoshim, Muttolib va boshqalar. Hoshimning farzandlaridan Shayba. Bu Shayba Hoshimning farzandi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bobosi. Mana biz bilganimiz Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bobosining ismi Abdul Muttolib. Uning o'zini asl ismi Shayba bo'lgan, Abdul Muttolib deb ismlarni qolishining tarixi quyidagicha bo'lgan. Abdumannofning farzandlaridan bo'lgan Hoshim Makkani tashqarisidagi bo'lgan bir qabiladan uylandi. Ana shu qabiladan uylangan ayol nihoyatda nasl-nasaba baland, sharafi nihoyatda bir oliy bo'lgan oiladan bo'lganligi uchun Hoshim u ayolga bu ayol o'zini qavmining ichida yashashlik sharti bilan uylandi. Ya'ni Hoshim uylandi, bu ayol Makkaga kelmaydi. O'zini qavmdoshlar bilan yashaydi. Shu shartga ko'nib Hoshim uylandi. Hoshimga bu ayoli Shaybani tug'ib berdi. Shayba tabiiy ana shu nikohdagi shartga ko'ra onasi bilan birga yashadi. Hoshim Qusay ibn Kilabning zurriyatidan, Makkaning eng hurmatli kishilaridan vafot etganidan keyin Shayba o'zini yurti Makkaga qaytib kelishi kerak bo'ldi. Hoshimning farzandi Shaybani amakisi Muttolib borib, onasidan Makkaga qaytarib olib kelishiga ruxsat so'radi. Bu ayol qanday qilib meni boraman ketib qolasan? Men bilan yashash kerak deganida Muttolib aytdiki, "Seni o'g'ling Shayba Husay ibn Kilab zurriyatidan, oliy nasablardan o'zini qavmini orasidan boshqa joyda yashashligi to'g'ri bo'lmaydi." Onasi rozi bo'lmay turgan paytda Muttolib aytdi, "Seni bolang Shayba balog'at yoshiga yetdi. Ixtiyorni o'ziga beramiz. Xohlasa sen bilan qoladi, xohlasa men bilan ketadi." Shaybaga bu ixtiyor berilganda, Shayba bu nasl-nasab, sharaf degan narsa arablar uchun nohaqqa bir balat tutilgan narsalar, qadrli narsalar. Otamning qabilasi o'zimni asl vatanimga Makkaga ketaman dedi. Amakisi Muttolib bilan Makkaga Shayba qaytib keldi. U davrlarda qul sotib olishlik keng tarqalgan urf odat edi. Muttolib amakisi, Shaybaning amakisi Muttolib o'zi mingan tuyaning orqasiga jiyani Shaybani chuqashtirib Makkaga olib keldi. Odamlar ko'rib, Muttolib qul opti yangi, Muttolibning quli Abdul Muttolib deb nomlashadigan bo'ldi bu bola. Ya'ni Abdul Muttolib degani Muttolibning quli degani. Keyinchalik Shayba degan ismi yo'qolib, Abdul Muttolib degan ism bilan mashhur bo'lib ketdi. Demak, biz bilgan Abdul Muttolib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bobolari asli o'zini ismi Shayba bo'lgan. Abdul Muttolib mana Shayba Makkaga keldi va Makkada yashashni davom ettirdi. Abdul Muttolib ulg'aydi, uylandi, farzandli bo'ldi. Uning birinchi farzandi ismi o'g'il Xoris edi. Xoris katta bo'ldi, kuch quvvatga to'ldi. Mana shu paytda Abdul Muttolib tush ko'rdi. Tushida bir kishi kelib Tibani kavladi. Abdul Muttolib tushida Tiba nima deb so'radi. Nido qilish ketib qoldi. Ertalab uyg'ondi, bu ko'rgan tushini ta'rifini bilmasdan hayron bo'ldi. Ertasi kuni tush ko'rdi, yana tushida haligi kishi kelib Barroni kavladi. Barro nima deb so'radi? Nido qilish yana ketib qoldi. Yana bu tush oddiy tushmasligini tushunibdi Abdul Muttolib. Uchinchi kuni tushiga kirdi hali kishi yana mazmunani kavladi. Mazmunani nima deb so'radi? Nido qilish yana ketib qoldi.
Bu tush paydarpay 3 gün takrorlanishligi Abdulmuttolibni haqiqatan o'ylantirib qo'ydi. Ya'ni bu oddiy tush emas. 4-chi kuni nido qiluvchi kelib, tushida Zamzamni kavladi. Zamzam nima deb so'radi. Zamzamni bular bilishadi. Ismoil alayhissalomga berilganligi hamda buni Jurhum ko'mib tashlaganligi 500 yildan beri Zamzam yo'qligi bularga ma'lum, lekin qayerdaligini bilishmaydi. 4-chi kun Zamzamni kavla deganidan keyin Abdulmuttolib tushida Zamzam nima deb so'raganida nido qiluvchi ketmadi. Davom etkizdi. Suvni isrof qilmasdan, bosh tortmasdan buyuk hojilarni sug'orasan. U najosat va qon orasi, ola qorg'ach o'qigan yer, chumolilar qishlog'i oldida. Zamzam qudug'ini o'rnini aniq belgilab berdi. Abdulmuttolib uyg'ondi. Zamzamni kavlashni kerakligi Alloh tomonidan unga bir ilhomlantirganligini tushundi. Endi chiqib Ka'bani oldida ana shu aytilgan belgilarni tashga tushdi. Etalab turdi, o'g'li Xoris bilan Ka'bani oldiga bordi, aytilgan alomatlarni istay boshladi. U najosat va qon orasi. Hech yerda najosat ham ko'rinmas edi, hech yerda qon ham ko'rinmas edi. Shuning o'g'li bilan qarab turgan paytda bir qavl bir sigirni olib kelib, Qurayshliklar sig'inadigan Isof ismli butni oldida so'yishdi. Isof bilan nola qissasini aytib berganmiz. Ka'bani oldida zino qilganligi uchun Alloh taolo ularni tosh qilib qatirib qo'ygan edi. Isofni oldida sigirni yotkizib so'yishdi. Sigirdan qon chiqdi. Birdaniga sigir uyg'on o'rnidan qimillab turib ketdi-da, yurib qochib qoldi. Bo'g'izlangan, tomog'idan qon oqayotgan sigir qochdi. Ma'lum bir masofaga yetganda yiqildi. Qavm uni to'xtatib, cho'lda so'yib, nihoyasiga yetkazib, ichi chavoqlarni yorgan paytda ichidan najosat chiqdi. Demak, birinchi aytilgan alomat ko'rindi. Qon yo'li, ya'ni qon bilan najosat orasi. Endi bu masofa juda ham katta, buni kavlasa mashaqqatga tushib ketadi. Ozgina qarab turib, yana kuzatuvdi, chimanlarning qishlog'ini ko'rib qoldi. Ana shu qon ustida. Chimanlarning uyiki, lekin keng tarqab ketgan. Qayerdaligini aniq bilmaydi. Agar ana shu chimalilar tarqagan maydonni kavlasa, bu ham katta maydon. Shunday qilib turgan paytda qanotlarida oq pati bor. Bir qarg'a kelib, ana shu joyni cho'qayotganini ko'rdi. G'urobul a'son deyiladi. Arablarda ana shu qanotini yoki patidarining ichida oq pati bor qora qarg'a g'urobul a'son deyiladi. La tanzif abadan va la tarum. Tasqi hajijal a'dam va hiya bayna rafsi va dam. Inda qoriyatil namul, inda naqrati g'urobil a'son. Mana shu nido. Belgi aniq bo'ldi. Joy aniq belgilandi. Abdulmuttolib kavlashni boshlagan paytda Qurayshning boshqa kishilari kelib, nima qilyapsan? Isof bilan Noilaning o'rtasini kavlayapti, Ka'bani oldini. Biz senga Ka'bani oldini kavlashlikka yo'l bermaymiz. Uni man qilmoqchi bo'lishgan paytda o'g'li Xorisga qarab Abdulmuttolib ularni mendan chalg'itib turib, nari ketib turdilar dedi. Abdulmuttolibni to'saman deganlar o'g'li Xoris qaytarib ularni chalg'itib turdi. Abdulmuttolib kavlash bilan ovora bo'ldi. Kavlarkan hovuzni chetiga teriladigan toshlarga yo'ldi. Allohu akbar dedi. Shunda qavm Abdulmuttolib istayotgan narsasini topganligini tushundi-da, nimani kavlayapsan deganda Zamzamni dedi. Tek qo'yib berishdi. Kavladi, Zamzam suvi chiqdi. 500 yillik suvsizlik vaqtidan keyin Zamzam yana chiqdi. Bu sharaf edi. Chunki Ka'ba oldida suv, yana Zamzam, bundan ortiq nima sharaf bor? Biroq mana shu 500 yillik vaqt ichida Makka ahli suvni tashqaridan olib kelib ichishardi. Ustiga ustak, hojilarni sug'orishlik uchun katta miqdorda suv kerak bo'lardi. Buni ham Makkaning tashqarisidan olib kelishardi. 500 yillik mana shu suvsizlik mashaqqatdan keyin Ka'bani oldidan suv chiqdi. Bo'libam Zamzam chiqdi. Quraysh, biz sherimiz senga Abdulmuttolib kishi. Abdulmuttolib qani menga sherik bo'lasizlar? Men kavladim buni, menga bildirildi dedi. Xullas, Quraysh ham Abdulmuttolib ham o'jarlik qilib talashib turishdi. Oxira kelishilgan narsa shu bo'ldiki, o'rtamizda hakam belgilaylik, shu hakam hukm chiqarsin. Qayerga boramiz? Banu Sa'd kohinasiga. Ya'ni ularning hayotini bu shirk tarqagan davrdagi hayotda kohinlar, munajjimlar, sehrgarlar boshqaradi. Ya'ni inson Allohni tanimasa,
Allohga suyanmasa, rizq Allohdaniki ishonmasa, Robbisini tanimasa nima qiladi? Shunaqalarga boradi. Qurayshda ahvoli ham shuni edi. Din yo'qligi uchun, Allohni tanimaganligi uchun baxshilar hal qilardi, kohinlar hal qilardi. Banu Sa'd kohinasini oldiga borishdi. Bu kohina Haybarga chiqib ketgan. Haybarga ketayotib, Abdulmuttolib bilan husumatlashayotgan o'rtoqlarini, qabiladoshlarini suv tugab qoldi. Sahro, issiq, suv yo'q, o'lishligi aniq qoldi. To'xtashdi. O'lishlariga aql yetganidan keyin nima qilamiz endi? Ishlar bittasi atdi ularning orasidan kelinlar. Endi modomiki o'lishimiz haq ekan, o'lishimiz haq ekan, o'zimizga qabr kavlab qo'yaylik bo'lmasa. O'lganda tirik qolgan ko'maradi. Hammamiz ko'milmay qolib ketgandan ko'ra oxirda bitta odam qoladi. Qabrni kavlashdi. Sahro, suv yo'q, o'lishligini kutib o'tirishdi. Shuni Abdulmuttolib vallohi bu fikr emas dedi. Bu to'g'ri fikr emas. Vallohi bu ojizlik. Kelinglar yana bir marta istab ko'raylik suvni. Dadadan o'rnidan turdi. Tuyasini o'rnidan qimirlatganda tuya qattiqroq oyog'i bilan yerni urganida hali yerda nam paydo bo'ldi. Ozgina ochildi, suv ko'rindi. Suvni ichida qarab turdi yana chiqdi. Sheriklarni ham o'sha suv bilan sug'ordi Abdulmuttolib. Suvni ichib, idishlarga quyib, tirik qolishganidan keyin Quraysh aytdiki, husumatlashayotgan kishilar Allohga qasamki, suvsiz bu sahroda senga bu suvni chiqarib bergan Alloh Zamzamni ham o'zi berdi senga. Suv senga. Zamzamni Abdulmuttolibga endi ular o'zlari berishdi, hech kim undan qolishmaydi. Shunday qilib Siqoya Zamzam hovuzi qudug'i Abdulmuttolibning qo'liga o'tdi. Abdulmuttolib farzandlari ko'paydi. Uni jami farzandlari nadadi 10 o'g'il, 6 qizi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lgunga qadar yashab o'tgan amakilari 5 deydi. Payg'ambar bo'lgandan keyin tirik turgan amakilari 4 deydi. Payg'ambarimizga vahiy kelib yashagan amakilari Xoris, Hijr, Muqaddam, Ziyor, Zubayr. Payg'ambarimizga vahiy kelgandan keyin tirik bo'lgan amakilari Abbos, Hamza, Abu Tolib, uning ismi Abdulmanob bo'lgan, Abu Lahab, uning ismi Abdulizzo bo'lgan. Mana shu to'rtta amakisi tirik bo'lgan. Bu amakilardan ikkitasi islomni qabul qildi. Hamza va Abbos. Ikkita amakisi kufrda turdi, Abu Tolib va Abu Lahab. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ammalari Sofiya, Umma Hakim, Arva, Barro, Otika va Umayma. Abdulmuttolib Zamzam qudug'ini kavlayotgan paytda Quraysh uni man qilmoqchi bo'ldi. Mana aytdik. Shunda bir dona o'g'li borligidan o'zini zaif his qildi. Agar o'g'il farzandlari ko'p bo'lganida uni himoya qiladiganlarning soni ko'p bo'lardi. Shunda bir ojizlikni his qilib aytdiki, agar Alloh menga 10 ta farzand bersa, bittasini qurbonlik qilaman. Allohga shukrona qilib, o'zimi azizligimni izhor qilib, bitta o'g'limni so'yaman dedi. 10-chi o'g'il bo'lib Abdulloh tug'ildi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 9 ta amakisi va o'zining otasi Abdulloh bilan Abdulmuttolibning o'g'li 10 ta bo'ldi. Bu odamlar mana Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lgunga qadar arablarning tarixi mana 7 darsdan beri o'qib gaplashyapmiz. Nima uchun? Vahiy kelganda ular biri qabul qildi, biri qabul qilmadi. Qabul qilgani mahkam turdi, qabul qilmagani ham mahkam turdi dushmanlikdan. Toki arablarni tabiatini bilib qo'yaylik, qanaqa insonlar bo'lgan bular. Nazarda ko'ring, 10 to'g'li bo'lsa, bittasini so'yaman deyapti. Ha endi jahl usta aytib qo'ygan bo'lsa kerak-da. Keyin qanday so'yadi deymiz. Bular gapida turgan xalq bo'lgan. Shuning uchun Abu Jahlga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bitta kalima aytib qo'y. La ilaha illalloh kalimasini aytib qo'y. Najot ketishasan desa, ey Muhammad, 10 ta kalima ayt boshqa. Qaytaraman, lekin buni qaytarmayman dedi. Nimaga? Chunki iloh kalimasini yaxshi tushunardi bular. Agar bu kalimani aytib qo'ysa, hayotini tubdan o'zgartirish kerak. Bular gapirgandan keyin javob bergan. Aytib qo'yar ekan, bir gap bo'lar bo'lmagan. Abdulmuttolib gapiga javob bera olgan arablardan. 10 ta bo'ldi bolasi. Abdulloh ham ko'zga ko'rinadigan bo'lib ulg'ayib qoldi.
nazriga vafo qilishi vaqti keldi. Ka'bani oldida o'tirgan kohinga borib, men mana bunday nazr qilganman. Sen qur'a tashlab, ana shu 10 ta farzandidan bittasini tanlab ber, men uni so'yaman. Qur'alarni yozishlarni yozdi, tashayapti Abdul Muttolib duo qilib. Parvardigor Abdullohdan boshqa qasmisiga tushmasin, faqat Abdullohga tushmasin. Chunki kenjasi eng yaxshi ko'rgan farzandi. Deb turdi birinchi bo'lib chek kimga tushdi? Abdullohga tushdi. Bular artiq erkak bo'lgan, gapida turgan bular. Abdullohni yetalab so'ygan aqishib ketyapti. Qo'lida pishiq, Abdullohni so'ygan aqishib ketyapti. Quraysh, "Ey Abdulmuttolib, nima qilmoqchisan?" "Ha, men nazr qilyapman, so'yman, tamam, gap tugadi, yaxshi." "Ey, to'xta, so'yma, yo'q, so'yaman." Tortdi, tortdi, Abdullohni shilib qo'ydi boshini. Abdullohni ashaj deyiladi. Tilib qo'ydi pishiq bilan. "Ey Abdulmuttolib, bunday qilmagin. Agar sen so'ysang, arablarda sunnat bo'lmasin bu ish. 10 to'g'ri ko'rgan bittasini so'yishga to'g'ri kelmasin. Qo'y unday qilma dedi. Men nazr qilyapman, so'yaman dedi. Mushkulani qanday hal qilamiz? Yana kohinga boramiz. Yana bas Banu Sa'd kohinasiga borishdi. Borib turib dardini aytishdi. Bu so'yaman deb nazr qilgan, biz to'ydirmaymiz deyapmiz, nima qilaylik? Kohina aytdiki, oranglarda bitta odamni ikkinchi odam o'ldirsa, diyasiga qancha to'laydi dedi? 10 ta tuya. Abdulloh bilan 10 ta tuya o'rtasida qur'a tashlaydi. Tuyani qur'asi cheki tushsa, tuyani so'ylab Abdulloh omon qoladi. Agar Abdullohniki tushsa, 10 ta tuyani ajratinglar, yana tashlaydilar tuya bilan Abdulloh o'rtasida qur'ani. Abdulloh ustiga yana 10 ta tuyani qo'shinglar, xullas, to Abdulloh qutulguniga qadar chekib tashlaydi. Qaytib kelishdi. 10 ta tuya bilan Abdulloh o'rtasida chek tashlashdi. Birinchi marta olishganida Abdullohni chek tushdi. 10 ta tuyani ajratishdi, qaytadan olishdi. Yana Abdullohniki tushdi. Shunday qilib 10 marta Abdullohni chek tushdi. 100 ta tuya to'plandi. 100 ta tuya jamlandi. 11-chi marta olishganida tuyani chek chiqdi. Abdulmutolib hisobpas boshqatdan dedi. 12-chi marta oldi, tuyaniki chiqdi. 13 marta olganda tuyaniki chiqqandan keyin 10 marta Abdullohni chekib, 3 marta tuyani chekishgandan keyin bo'ldi roziman dedi. 100 ta qurbonlik tuya so'yilib Abdulloh tariq qoldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ana Ibn al-Zabihay, men ikkita qurbonlikka atalgan kishini farzandiman. Birinchisi bobolari Ismoil alayhissalom qurbonlikka olib chiqib so'yilib, o'rniga qo'chqor so'yilgan, so'yilmasdan. Ikkinchisi o'zining otalari Abdulloh ibn Abdul Muttolib 100 ta tuya badal evaz berilib Abdulloh tirik qoldi. Demak shunday qilib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam otalari Abdulloh tirik qoldi. Abdulloh ulg'aygach Abdul Muttolib uni uylantirdi. Makkadan uylantirmadi. Madinaga, ya'ni u paytda Yasrib deyilardi, Yasribga olib borib Vahidning qizi Ominaga uylantirdi. Bu Vahid ham Qusay ibn Kalabning zurriyotlariga borib taqilar edi. Ominaning onasi esa mana Madinali Yasribdan edi. Demak, payg'ambarimizning sollallohu alayhi vasallam onalari ham Ismoil alayhissalomning sulolasidan, oliy nasab kishilardan. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning nasl nasabiga hech qanday ta'na alomat bo'lishi mumkin emas. Yasribda uyladi, Makkaga olib keldi. Omina payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga homiladorligi 2 oy bo'lgan kunda otasi Abdulloh vafot etdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hali tug'ilmasdan turib yetim bo'ldi. Hali onasining qornida turganda otasidan ayrildi. Payg'ambarimiz ota degan so'zni gapirmagan. Omina nabiy sollallohu alayhi vasallamga homilador bo'lib turar ekan tug'ishligidan avval tush ko'rdi. Avvalambor Ominani homilador bo'lishligi boshqa ayollarni homilador bo'lishligidan farqli bo'ldi. Homilador ayollar chekadigan mashaqqat, qiyinchilik, og'ir alamlarni birortasini sezmadi. Nihoyatda yengil bo'ldi homilasi. Tug'ishligi ham shunday bo'ldi. Hech qanday bir mashaqqatsiz, mehnatsiz. Omina payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tug'ishligidan avval tush ko'rdi. Tushida bir o'g'il tug'ishini ko'rdi. Va bu bola bilan birga butun dunyoni, mag'rib va mashriqni yoritadigan bir nur chiqqanligini ko'rdi. Hamda tushida Omina o'zi mushrik bo'lganiga qaramasdan, ular mushrik bo'lgan.
quyidagi duoni o'qiradi. U'iduhu billahil vahid min sharri kulli hasid. Mazmuni mushrik bo'lgan holatda aytgan duosi shudan. Yagona bo'lgan Allohdan uni har qanday hasadgo'yning yomonligidan panoh berishini so'rayman. Ya'ni mushrik o'zi. Lekin bu duosi muvahhid Allohni yakka deydigan kishilarning duosi edi. Eng rojih so'zlarga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Filiyada tug'ildi. Filiyada Abroha ashram Ka'bani buzishlik niyatida kelganida ilohiy mo'jiza bilan uni Alloh xalq qilgan kundan boshlab yil sanashgan Filiyada. Robiyul avval oyining 12-sida dushanba kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dunyoga keldilar. U zotni dunyoga kelishida juda ko'p muashirot, mubashirotlar bo'lgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning buyukligi u zotni tug'ilayotgandagi bo'lgan mo'jizalar bilan emas. U zotni buyukligi olib kelgan manhaji bilan, risolati bilan, hidoyati bilan, nur bilan. Lekin tug'ilishligidan avval sodir bo'lgan mana shu muashirotlarni, mubashirotlarni aytib o'tamiz. Hasson ibn Sobit roziyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning shoiri. Bu kishi madinalik bo'lgan, u kishi aytadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam tug'ilgan kunda men yahudiylarning qal'alaridan birida turar edim. Ana shu qal'alarning birida turar edim, 7 yoshda bo'ladi bu kishi. Shunda yahudlarning rohiblaridan biri bir qal'aning ustiga chiqib turib, "Ey yahudlar, ey yahudlar, Ahmad ismli nabiy tug'ilgandagina zohir bo'lib ko'rinadigan qizil yulduz ko'rindi kechqurunda." 7 yoshli Hasson ibn Sobit mana shu so'zini eshitdi. Yahudlarning kitoblarida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haqida, Nasronaliklarning kitobida ham Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haqida ma'lumotlar ochiq ravishda bayon qilingan edi. Ey Muhammad alayhisalom, ular sizni deydi Alloh taolo. O'zlarini o'g'il farzandlarini tanigandan ham yaxshiroq tanishadi deydi. Alomatlari, tug'ilishligi, sifatlari bayon qilingan. Nima iymon keltirishmagan? Yahudlar o'zlaridan chiqishligini kutaradi. Yahudlardan bo'ladi kutaradi. Arablardan chiqqanligi ular o'jarlik qilishda kofir bo'lishdi. Omina Nabiy sollallohu alayhi vasallamning hech qanday bir mashaqqatni sezmadi. Tug'ilishligi nihoyatda yengil bo'ldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tug'ilganida yerga qo'liga tayangan holatda tushgan. Qo'li bilan bir siqim tuproqni ushlab osmonga boshini ko'targanligi rivoyat qilinadi. Hamda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xatna qilingan holatda tug'ildi. Kindik tomiri kesilgan holatda tug'ildi. Bu Alloh taolaning bir payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bergan bir karomatlaridan. Arablarning odatiga ko'ra qozon yoqib qo'yishadi ustiga. Omina mana shunday tush ko'rdi. Tug'ilishida mana shunday ishlar bo'ldi. Birinchi bo'lib bu nabirasini bobosi ko'rsin deb turib ustiga qozon yoqib qo'ydi. Ya'ni arablarning sayyidlarini bolasi. Qurayshning oqsoqolining nabirasi. Ismoil zurriyotidan. Mana shunday bir karomatlar bilan, ajoyibotlar bilan tug'ilgandan keyin bu bolani birinchi bo'lib bobosi ko'rsin dedi, qozon ustiga dimlab qo'ydi. Abdul Muttolib mana shunday bir karomatlar bilan nabirasi tug'ilganidan keyin aytdiki, Allohga qasamki, bu bolamda bir ulug' ish bor. Keldi, nabirasini qo'lga olaman deb qaraganda, qozon qoq o'rtasidan bo'linib, ikki tomonga yiqilayotgan payg'ambarimiz osmonga qarayotgan edi. Bu nabirasini ko'tardi, hali ism qo'yilmadi. Ko'tarib Ka'batullohga olib kirib, Alloh taologa hamd sanolar aytdi. Hamda ismini Muhammad qo'ydi. Bu vaqtgacha Muhammad ismi arablar orasida qo'yilgan emas edi. Rivoyatlar qilinadi, shayton 4 marta chinqirab o'kirgan, alam qilganligidan. Birinchisi Allohning daryog'idan quvilganidan. Ikkinchida jannatdan yerga tushirilganida, uchinchidan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tug'ilganda mana shunday dotda baqirgan. To'rtinchisi Fotiha surasi nozil bo'lganda. Alloh taolam. Muhammad ismini qo'yishligini tarixi quyidagicha bo'lgan. Abdul Muttolib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tug'ilmasdan turib o'zini 3 ta hamrohi bilan Shomda safarda yurardi. Shomda yurarkan yahudlarning rohiblaridan biri kelib, qayerdan borasiz? Makka'dan boramiz. Arab jazirasidan dedi. Oxirgi zamonda nabiysi chiqadi, bitta nabiy qolgan chiqadi dedi.
Xullas, ko'p narsani gapirdi. Bu to'rala kishi uni ismi nima deb so'rganida, bu rohib Muhammad deb javob berdi. Hal bu vaqtgacha aytdik, hali arablar o'rtasida Muhammad ismi qo'yilmagan. Bu to'rala kishi Makkaga qaytib kelgandan keyin niyat qilishdi. Alloh o'g'il bersa, albatta Muhammad deb qo'yamiz deydi. Abdul Muttolibning farzandlari endi katta bo'lib qolgan, farzand ko'rmay qo'ygan edi. U niyat qildi, o'g'illaridan birortasi o'g'il ko'rsa, ismini Muhammad deb qo'yaman degan edi. Mana shu vaqtda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam tug'ildilar. Bu qolgan 3 kishi Sulaymon ibn Mujashi, Uhayhay ibn Hallaj va Hamro ibn Robiyalar. Bular ham kelib o'g'il farzand ko'rishdi, ular ham Muhammad deb qo'yishdi farzandlarini. Nabiy sollallohu alayhi vasallam tug'ilganida koinotda juda bir katta bir o'zgarishlar, ajoyibotlar bo'ldi. Ana shu davrdagi eng qudratli bo'lgan Fors mamlakatini qasri titradi. Mana shu titrashlikdan 14 ta ayvon, biz tilda mana ayvon deyiladi. 14 ta balkoni yiqilib sindi. Ming yillardan beri o'chirmasdan sig'inib kelayotgan o'ti o'chib qoldi. Hamda Forslar, Majuslar muqaddas deb sanaydigan Sava nomli ko'li tayyorlik suv kirib ketdi. Bu holatlardan qo'rquvga tushgan Kisro munajjimlarini, kohin sehrgarlarni chaqirib sababini so'radi. Mana Jin surasini tafsiriga bir murojaat qiladigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelganiga qadar jinlarning ma'lum bir toifalari osmonda bir joyga chiqib o'tirib, Lavhul Mahfuzdan xabardor bo'lgan farishtalarning o'zaro suhbatini eshitib, yerdagi sehrgarlarga yetkazib berishardi. Ana shu munajjim sehrgarlardan so'raganida ularga jinlar mana shu javobni berishdi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Astaezu billah va anna kunna na'udu minha maqoida lis-sam' faman yastami'l ana yajid lahu shihaban rasada." Ha, demak jinlar eshitar ekan deb farishtalarga gapini. Demak sehrgarlar ertaga nima bo'lishini bilar ekan degan xulosa kelib qolgan bo'lsa, quyida yo'qqa quloq solamiz. Alloh taolay aytadi: "Albatta bizlar ilgari osmondan ayrim joylarga farishtalarning so'zlarini o'g'rincha eshitib olish uchun o'tirib olar edik." Jinlar gapiryapti. Endi hozir, ya'ni Muhammad alayhisalom payg'ambar qilib yuborganlaridan keyin esa kim qaysi jin o'g'richa eshitar bo'lsa, uni kuzatib turgan bir uchar yulduzni topar. Ya'ni endi eshitib tushadigan bo'lsa, bitta yulduz kuydirib tashlaydi uni deyapti. Payg'ambarimiz payg'ambar bo'lguncha jinlarning ba'zilari farishtalarning gapini eshitib, yerdagi sehrgarlarga yetkazib qo'yishardi. Payg'ambarimiz tug'ilganda bo'lgan alomatlarni, kalomatlarni mana shu sehrgarlar quyidagicha Kisroga ta'riflab berishdi. Sehrgarlarning jinlar olam bilan aloqasi bor. Jinlar ularga bu ishlarning sababini aytib berdilar. Ular aytishdiki, bu hodisalarning bari bir nabiy tug'ilganligi sababli bo'ldi. Yiqilgan 14 ta ayvon balkonga kelsak, buni buyog'iga Fors podshohlaridan 14 tasi qolardi. Keyin Fors mulki yo'q bo'ladi deydi. Kisro shunda 14 ta podshoh kelsa, mendan keyin ha uzoq ekan hali. Dedi, lekin mana shu davrda podshohlik qilgan Kisro vafot etgandan keyin 4 yil ichida mulkni talashib 10 ta Kisro almashdi. Bular bari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tug'ilishlik arafasida bo'lgan, tug'ilgan paytda bo'lgan ajoyibotlar. Inshaalloh keyingi suhbatimizda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ulug'lashligi va sut emishlik tarixini o'tgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.